alaykum, hurmatli obunachilar, chiroq uzgan ashaddi muxlislar. Yangi yo'l mol bozor bo'g'osiga tarak o'tdik. Bo'g'osiga yaqindan video obzor qilamiz. Ekran uzoqlashmasin, layklarni bosib obuna bo'lamiz. Ketdik birgalikda. Boshladik. Mana yangi yo'lda eng katta bo'g'oz sigir, eng kattasi yirigi. 8 oylik bo'g'oz. 8 oylik yirik ulkan bo'g'oz. Bo'g'oz sigir zotadi. Nechinchi bolasiga? 3-chisi. 3-chi bolasiga yeb ichi tanijoni. Gel böyle. 8 oylik bo'g'oz esa 35 ta sigir. 35 ta sutgan. Qayeri mana? Sirdaryo. Sirdaryo kelinglar. Yeb ichlarni olsin. Молодец, мана yirik sigirlar. Oqlan olaylar. Nech bilan akami? Yeb ichlar tani joni sog' 8 oylik bo'g'oz sigir so'raganlarga. Do'stlar, qancha so'rayapsiz menga narxi? 35 so'rayapti. 35 million kami bor. Bozor qancha qildi? 29 ga bermadinglar. Molodes. Gelmasingiz, yaxshi gap bo'ladi. Shuni o'z us kanaliga aloqa chiqsangiz, mana obuna bo'lib qo'yasiz, mana sigirlarni uzatasiz. Telefon raqamini qoldiramizmi? Ha. Ayting. 99. 99 dedi. 474. 474. 2371. 2371 ga aloqa chiqasizlar. Mana shu ismingiz? Sherzod. Sherzodga mana shu bo'g'oz sigir sotiladi. Sherzod bozorlarini bilsa charchamaylar. Assalomu alaykum, hormanglar, yaxshimisiz? Mana bo'g'oz sigir sotilyapti. Necha oylik tog'a bu? 6 oylik. 6 oylik, tekshirilganmi? Bu solingan. 5-chi bolasiga? 5-chi. 5-chi bolasiga bo'g'oz sigir mana. Yeb ichlariga xudo xolasa javob ber. Qayerdan oldingiz? Fayzobod. Fayzobod, Yangiyo'l tumani Fayzobod. Oqlan ola ko'rishadi. 6 oylik bo'g'oz sigir mana. Oka, bunga qancha so'rayapsiz? Qancha so'rayapsiz? 18. 18 million kami bor. Bozor qancha qildi? 50 ga. Ey, hormay, assalomu alaykum. Qancha qildi bozor? 50 ga. Endi kelinglar, xudo xolasa. Bozoringizni bersa, charchamay, kuningiz xayrli bo'lsin. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, hormaylar. Bo'g'oz sigirmi, qonajim aka? Qonaji. Birinchisiga 7 oylik-a? 7 oylik birinchisiga xudo xolasa qonaji sotiryapti mana, yangi yo'l mol bozori. Yeb ichlariga xudo xolasa javob beradi. Men qancha so'rayapsiz? 12 so'rayapman. 12 million kami bor. Kami bor. Bo'ylari 1.20 atrofida. Sanglar qolay, jetlar uzoq va hayot qolay. Bo'ylari. Menga qancha so'rayapsiz? Narx qancha? Chichakka 10 qilishyapti. Chichakka 10 qilishda bermadingiz. Qizqalanga nomer qoldiramiz. 97-lik. 97-lik. 411. 411. 4346. 4346 aloqa chiqasiz. Ismingiz? Azam. Azam. Azamga mana shu o'nchi sotda birinchi bola sotda xudo xolasa. Azam bozorlarni bersa charchamaylar, kuningiz xayrli bo'lsin. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, hormaylar. Bo'g'osiga sotilyapti. 5 oylik deyapsizmi? 5 oylik. Tekshirilganmi? Nechinchi bolasiga aka? 3-chisiga 5 oylik bo'g'oz tekshirilgan ekan mana. Ko'rsa olaylik. Oq, qayerdan moli bu? Yangi yo'l mol. Yeb ichlari qanaqa tog'a? Qancha so'rayapsizlar? Zavod deng, berganini deng. Tog'a, narx qancha so'rayapsizlar? Narx qancha? Qaslanib yotdi. 13 million kami bor. Mana kamlar 13 million kami bor deyapti. 5 oylik bo'g'oz, 3-chi bolasiga yangi yo'lli bo'g'oz. Bozor qancha qildi? 9 millionga bermadingiz. Yaxshi. Oka, suti yo'qmi buni? Qancha suti bor? 4-5 ta suti bor. Mana 6. 6 yar, 6 ta 5 ta, 5-6 ta suti bor. Qiziqqanlarga nomer qoldiramiz, og'a. Sotvorasizlar, bo'ldi, charchamang, bozoringizni bersin. Mana. Mana bo'g'oz sigiri sotilyapti. Ikkinchi sigiri? Necha oylik bo'g'oz? Birinchi qoring, ikkinchi qoring. Bu birinchi qoring necha oylik? 7 oydan oshgan. 7 oydan oshgan, ha? Ismi anaqa, bu qanaqa bu? Svita. Bu yaxshi svita. Bu ikkinchi qoringa? Ikkinchi qoringa. Necha oylik? 8 oydan oshgan. 8 oydan oshgan. 20 kun, 25 kun tug'ildi. Ha, o'zi kelib qolgan, tug'ishi xudo xolasi mana. Yeb ichlari qanaqa tog'a, joydami? Qayerdan oldi? Nazarbayev. Nazarbayevdan kelinglar. Qancha so'rayapsizlar bunga?
20 ga 18 so'rayman. 20 ga 18 so'rayapsiz. Bunisi 18, bunisi 20. Bo'ldi, bo'ldi. Suti yo'q bular hozir? Ha, yo'q, suti yo'q. Bozor qancha qildi? Bozorga haliqiga yo'q, endi keldi. Endi keldinglar, xudo xohlasa. Hozir kirib ketdim. Bozorni bersa charchamang unda. Tog'a o'zalab kelgan. Charchamang, tog'a. Assalomu alaykum, bormang mana. Yirik sigir sotilgan to'da hozir. Bo'g'ozda to'qa bu. 6 oylik. 6 oylik bu. Tekshirilganmi? Nechinchi bolasiga? 4-inchisiga 6 oylik bo'g'ozga. Qayerim oli? Sirdaryo. Sirdaryo kechdirdim. Hamma neki? Gap 6 oylik bo'g'oz. Suti bormi yo'q buni? Suti yo'q. Qaysi so'rasiz? Arzonchi. Taylam keling deyman. 17. 17 bilan kam bo'lmaydi. 87. Ular qancha bo'ldi? 14.5. 14.5. Bo'ldi, bo'ldi. 14.5 ga berishmadi. Bo'g'oz sigir sotib olsa xolosa. To'g'ri, bozorni bersak charchamang.